Assalomu alaykum, hayit ayyomlari muborak bo'lsin. Anor mebel obunachilari. Hamma yaxshimi? Bayramlar o'tkazib oldingmi? Mana bugun Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Qumtepa bozoriga yana chiqibdik. Раскладной divanlarimiz mana yangi assortimentlari, ranglari chiqdi mana. Bularni оптом narxi 1 600 000 so'mdan sotyapmiz. O'zimiz ishlab chiqaramiz. Yakkali divanlarimiz bor mana. Bir donasi 700 000 so'mdan. Yo'llari qalin, tay ochiladi. Yo'llari yerga tegib turadi. Mana ranglari bor. Har xil ranglari bor. Ko'rishlari mumkin mana ichkarilarda. Mana to'rt qanotli shkaflarimiz ham chiqqan. Bular 1 300 000 so'm qilib beramiz bo'ladigan narx mana. Bir 1 300 000 vakuum oshiq, tepalari uyonida qatirilgan. O'zi Yevram Samariz terilgan. Mana yana bittasi bor. Keyin mana kichkintoy pufichalarimiz bor, yumalaq. Donasi 100 000 so'mdan. Juda akkuratni ishlangan. Chiroyli chiqqan ranglari bor mana, har xil ranglarda assortimentlarimiz bor. Mana 3 qanotli shkaflarimiz bor. Bular ham bo'ladigani 1 400 000 so'm. Razmeri 1.40. Mana bir tomon garderob, bir tomon polka, 3 qanotli vakuum oshiqlar, PVC keromka chekkalari va akkuratni ishlangan. Yana bitta 4 qanotligimiz bor. Bunaqa yakkali donalilarimiz bor. Bular 600 000 so'mdan qilib beraveramiz. Zarur odamlar telefon qilaverasizlar, murojaat uchun 95 989 77 55 nomerim.